Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akibatu lilmuttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu ikisi teng olur mu? Deb normal adıgan dersimizin bugün üçüncüsü. Birinci dersimiz tevekkül ve tavakül hakkıda bo'ldi. İkinci dersimiz sabır bilen cezava hakkıda. Bugünkü dersimiz birrul valideyn ve hukukul valideyn. Ota-onani duosini olish, ularni rozi qilishlik yoki ularga oq bo'lishlik. Fazl ibn Yahyo ismli bir kishi. U o'zini otasiga yaxshilik qilishlik bilan mashhur bo'lgan solih insonlardan edi. Allohning taqdiri kunlarda birida u kishi bilan otasini qamoqqa olishdi. Sovuq tunlari otasi ertalab tahoratni sovuq suv bilan olishini xohlamasdi. Xonasini yoritishlik uchun berilgan chiroqni olardi-da, idishdagi suvni unga tutib, otasi uyg'onguniga qadar suvni ilitib turar edi. Otasi iliq suvda tahorat olish uchun. Qo'riqchi buni bilib qoldi-da, chiroqni olib qo'ydi. Endi ota sovuq suvda tahorat olishlik kerak. Ammo otasiga bir yaxshilik uchun bo'lgan bu farzand yo'lini topdi. Endi nima qiladi? Ana shu suv quyilgan ishni quchoqlab uxladi. Tong yotgungacha mana shu sovuqni o'zini badaniga o'tkazib, suvni sovib qolishligidan ehtiyot qildi. Tong yotganda otasiga iliq suvni yana tahoratiga tutdi. Albatta bu birrul validayn. Albatta bu ota-onaga bo'ladigan go'zal muomalaga yaqqol misol. Endi buni ro'parasida ota-onasiga oq bo'lganlar bor. Bu ikkalasi teng bo'ladimi? Ana shu oq badallardan biri qarib qo'ygan onasini qariyalik uyiga borib qo'ydi. Bir oy, ikki oyda zo'rg'a xabar olardi. Tirichilik bilan ovora, bu ayolni shu yagona farzandidan boshqa hech kimisi yo'q. Bu ayol qarib qolgan, ajalini sezgandek bo'lib, tabibga meni o'g'limni chaqirib bersanglar. Sizni qayerdan topamiz o'g'lingizni? Mana raqami. Raqamni olib tabib o'g'liga qo'ng'iroq chaladi. Kim bu? Siz falonchi falonchimisiz? Ha, falonchiman. Falonchi falonchisiz onangizmi? Ha. Falan falan qariyalar uydami? Ha. Nima gap? Bir kelib ketarkansiz. Bugun erta onangiz omonatni topshiradiganga o'xshaydi. Sizni ko'rgisi kelyapti. Sizni ko'rib, bag'riga bir bossa bir peshonangizdan o'pgisi kelyapti. Vaqtim bo'lsa borarman deb qo'yib qo'ydi telefonni. Subhanalloh, bu seni onang. Tirichiliging, dunyoing, oiling, onang norozi bo'lib o'tib ketadigan bo'lsa, senga qancha bir xayriyati, qancha foydasi bor. Bir kun o'tdi, ikki kun o'tdi, farzand kelmadi, ona vafot etdi. Birodarlar, rizo rob firodol validay. Allohning roziligi ota-onaning roziligida. Allohning g'azabi ota-onaning g'azabida. Ota-onasiga doim yaxshilik qiladigan yigit bilan ota-onasiga oq bo'lgan yigit hech qachon barobar bo'lmaydi. Ibrohim alayhissalom ulug' payg'ambarlardan edi. Otasi mushrik edi. Otasini haqqa chaqirar ekan, otasi qarshilik qilar edi. Otasi jerkib berar edi, urushib berar edi. Shunday bo'lsa ham Ibrohim Halilulloh ya abati, ya abati, ey otajon, ey otajon degan so'zdan boshqa so'zni aytmas edi. Ibrohim alayhissalomni oxiri otasi uydan haydab chiqardi. Ya Ibrohim, la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Ey Ibrohim, qasamki agar sen to'xtamasang da'vatingdan, albatta seni toshbo'ron qilurman yoki butunlay meni tark et. Uydan haydab chiqardi. Uydan haydab chiqardi. Nima uchun? Haqqa chaqirgani uchun. Tauhidga chaqirgani uchun. Chiqib ketyapti nima dedi otasiga? Qola salamun alayk. Sastag'firu laka robbi innahu kana bi hafiya. Ibrohim dedi otasiga omon bo'ling. Endi Parvardigorimdan sizni mag'firat qilishini so'rayman. Shak shubhasiz u menga mehribon bo'lgan zotdir. Mushrik bo'lgan, u kishini da'vatga qarshi olgan, uydan haydab chiqargan otasiga mana shunday go'zal muomala qilyapti. Albatta bu birodarlar birrul validayn. Albatta bu anbiyolarning xulqi. Otalar bilan arazlashib, otalardan o'pkalab, o'zini ulardan olib qochib yurgan farzandlar yaxshilab eshitib qo'ysin. Modomiki ota-ona tirik ekan, ularni roziligini olib qolmabdimi? Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek, amin, amin, amin. Shu uchta amindan bittasi ota-onasi ikkalasi tirik bo'lib turib,
Ya ki bittesi tiri bo'lib turib, ularda roziligini olib, ularda xizmatini qilib, jannati bo'lmagan farzand voy bo'lsin holi. Burni yerga chiqalsin. Amin deng ey Muhammad alayhisalom dedi Jibril alayhisalom. Rasululloh amin dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari. Tug'ilmasidan avval otasi vafot etdi. 6 yoshga kirganda onasi vafot etdi. Mushrika bo'lgan holida. Mushrika bo'lgan holida. Allah subhanahu va taolodan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam keyin u Madinaga hijrat qilgandan keyingi paytlarda Robbisidan so'radi. Onasini qabrini ziyorat qilishligini. Alloh taolo izn berdi. Qabrini ziyorat qilib qattiq yig'ladilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Sababini bilmagan sahobalar ya Rasululloh, bu nima qabru, bu nima yig'i deb so'rashdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar, "Robbimdan onamning qabrini ziyorat qilishga ruxsat so'radim, Alloh izn berdi. Endi haqqiga istig'for aytsam, mushrikni haqqiga istig'for aytma deb Alloh qaytardi. Farzandni onaga bo'lgan mehri meni yig'latdi. Garchi kofir o'tib ketgan bo'lsa ham onasini eslab yig'layapti birodarlar. Albatta bu birrul validayn edi. Shuning uchun musulmon bo'lib turgan ota-onalarimizga chechchayib qarash, gap qaytarish, ovozimizni ko'tarish, gapiga teskari ish qilishlikdan taqvo qilishligimiz kerak. Chunki namozingiz bo'ladi, ro'zangiz bo'ladi, hajingiz bo'ladi, zo'r amallarni qilasiz. Ammo onani yoki otani norozi qilib qo'yadigan bo'lsangiz, bu amallaringiz habada bo'lib ketadi. Munazir. Otasi oq bo'lgan munazir. Bu munazirning qissasi arablarning orasida mashhur edi. Otasiga yaxshi muomala qilmasdi bu farzand. Ota kunlarda birada o'g'liga nasihat qildi. Bolam Allohdan qo'rqqin. Bu noto'g'ri ishlarni tashlagin. Ota nasihat qildi. Shunda bu ahbodar nima qildi? Qo'lini ko'tardi-da otasini bir shapaloq urdi. Ota yerga yiqildi. Ota yerga yiqildi. Shu urgan qo'lni tarbiya qilgan, yedirib ichirib katta qilib qo'ygan kim edi? Shu otamidi? O'kalar, ko'zlar katta ochinglar. Men ko'p aytaman buni. Sizlar ko'rayotgan g'arbdan kelayotgan kinolarda otasini masxara qilsa, otasiga gap qaytarsa, bu zo'r bo'ladi bu bola. Kinoda oxirida shu bola murod maqsadiga yetadi. Sevganiga yetishadi, 1 million dollar topadi. Xullas, oxirida kim marra kimiki bo'ladi? Ulog'i o'sha olib ketadi oqpadar. Otasiga, onasiga haqoratomuz muomala qilishlik oddiy narsa deb ko'rsatilinyapti. Va nima bo'layotganligini ko'ryapsizlar bularning o'zlarini. Ota g'azabga to'ldi. Shaharni tashlab chiqib ketdi. Makka mukarramaga safar qildi. To'g'ri Makkaga bordi. Yetib Ka'batullohning kisvasiga osilib duo qildi. Parvardigor, o'g'lim Munazildan meni haqqimni olib ber. Endi otani haqqi nima? Farzand oq bo'ldi. Endi jazosini olishi kerak shu dunyoda. Birodarlar, ko'p gunohlari bor. Banda qiladi, jazosi albatta oxiratda olinadi. Ammo ayrim gunohlari bor. Oxiratda ham oladi, dunyoni o'zida ham oladi. Shundan bittasi birovga qilingan zulm, ikkinchisi oqpadar bo'lishlik. Ota-onasiga oq bo'lgan odamni dunyoda xor bo'lishligida shubha yo'q. Xuddi ikki kelikkina to'rligida shubha bo'lmaganidek. Ka'bani oldida bolasini qarg'ab duo qildi. Parvardigor, munazildan meni haqqimni olib ber. Ota-ona norozi bo'lib duo qilar ekan farzandining ustida. Duosi albatta ijobat bo'ladi. Hech qancha vaqt o'tmadi, munazil yiqilib tushdi, yarimi shol bo'lib qoldi. Uyingizdan chiqib ketayotganingizda, "Bolam, Allohga omonatsan. Allohning panohida bo'lgin. Alloh ishingni o'zi o'nglasin" deb ota-onani uydan chiqarish qayoqda-yu? Allohga qo'ydim seni. Alloh seni jazoini bersin deb uydan chiqarish qayoqda? Albatta Allohni tanigan, Robbisidan qo'rqqan, taqvodor yosh hech qachon ota-onasiga bunday qilmaydi. Ibrohim alayhissalom mushrik bo'lgan otasiga qanday go'zal muomala qildi? Endi o'g'li Ismoil otasiga qanday muomala qildi? Ibrohim alayhissalom mushrik bo'lgan otasiga qanaqa muomala qildi? Uyidan haydab chiqarsa ham, diniga qarshi bo'lsa ham, salomat bo'ling deb chiqib ketdi. Robbimdan istig'for so'rayman sizga deb chiqib ketdi. Endi o'g'lidan qanday javob qaytdi? Qaranglar, ey yoshlar. Ibrohim alayhissalom tushida o'g'lini so'yayotganligini, qurbonlik qilayotganligini ko'rdi. Va 10 ga kirgan, ehtimol 12 ga kirgan o'g'ilchasiga dedi.
Ya bunayya, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Ey oğulcan, men tushimda sizni soyayotganligimni ko'rdim. Endi siz nima ray fikr qilishingizni bir o'ylab ko'ring dedi. Sizni soyayman deyapti. 10-12 ga kirgan bolaga. Men nima qildim? Basirqa o'qibsiz siz. Abu primoy vahimasakanu bu. Jabroil alayhissalom aytmabdi-yu. Bu tush ko'rib qolsiz. Endi siz mana alaqsirab qolgandirsiz. So'rayverasiz meni. Demayapti. Chunki kim o'g'li? İbrahim Halilullah mı? İsmail Aleyhisselam ne madem cevap verdi? Kâle ya abati if'al ma tu'mar seteciduni inşaallahu minas sabirin. Ey atacan, sizge büyürülgen işini kılın. İnşaallah sabır ekenliğimini köresiz dedi. Özünü kurban kılıçdike tayyar turu yaptı. Atasıge ah bu masliği için. Rabbisıge asi bu masliği için. Ben öyle göreli de oğul ballar bir günde neçim hatta yap kaytaramız, neçim hatta bana onu kıpı ödese kımıyımız, neçim hatta onlara karşı bir fikir bildiramız. Ata anasına razı kıyan, onların duasını alken insan bilen, onlara ah bugün adam hiç kaçan tengi olmaydı. Ne Allah'ın şeriatı da, ne insanın fitreti de. Halis ibn-i Numan, razıya Allah'a hanhu. Neme işkensler bu kişi hakkıda? Abu Bakr Sıddık'ı bilemiz tarihini. Ömer ibn-i Hattab, Halid ibn-i Valid, Zübeyr ibn-i Avvam. Bu kişi hakkında mı bilesinler? Bu kişi atanası ki yakşı muamele kıladığın insan idi. Şunusu bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tilleri geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar. Nimtu feraytuni fil cennet. Uhladım, tüşümde özümle cennetteykenliğimi gördüm. Fesemi'tu savta kariyin yakra. Bir kariyini okuyukkenliğini eşittim avazına. Kultu men hâde. Kim bu da soradım. Fekalu Harisat ibn-i Numan. Bu Haris ibn-i Numan dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu düşünü ayet ettiler. Kezalikumul bir, kezalikumul bir. Ata analge yakşımlık kilişliğine mükafatı bana şunu diye buladı. Birrul validenin mükafatı şunu diye buladı dedi. Bu kişi anası yakıken yakşı muamirası tüferi cennetki kirgenliğin Peygamberimiz hadislerde ayet yaptılar. Kıyamet geçe okuladı bu hadis inşallah. Bu kişinin başka işlerinden zikir kılınmayıp karıyorlar. Birinci madde işte yapız ihtimal ayrımlarımız. Lakin kaysi işi bilen tarihte kol yaptı. Kaysi işi bilen cennet kekiri yaptı. Ata ananın razılığı uluğun arası buradalar. Hazreti ayeti ötkenimizde kişi tınmasından ibadet kılışı mümkün. Keçeleri okulamaya namaz okuydu. Kur'an yatlagen, nafır ozala tutadı, hac kıygen, ümre kıygen. Ama ota onasını narazı kıyken bulsa, bu ameller havada bulup getirdi. İbn Sirin, tabiinlerinin uluğudan. Bir gün adamlar o kişinin yüge girişkeni de, İbn Sirin, huttu bir kesel adam yokşa egilip, özünü haksar tutup yürgeni de. Huttu bir kesel yokşa. Adamlar görüp, bu ne var buna yürüp de? Ha, köşede buna yürümeyi diyor, yakşıyla yürü diyor. Ne var ki özünü haksar tutup yaptı? Açtı. Bu kişi anasının hizmetinde durarken özünü şimdi hakisar tutardı. Anasını aldı da huddu kuldaka, hizmetkardaka tutardı. Ata ana yaş payeti de farzantına rayası köpe muhtacı bu miydi? Çünkü güç kuvveti özünü cahide, çöntekü de pulu var, balası ki muhtac cahili yok. Ama karıp oyanda çi? İmme yablaganna indekel kibar ahaduhuma av kilahuma. Seni huzurunda deyipti Allah Teala. İkkelesi ya ki bittesi karigen halde turgen bosa, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفِّنْ اُلَّا يُفْتَمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا Ular ki en mülayim sözlerini sözler. Hayır, adam karıdı. Farzantının rayasıya muhtaç buldu. Ata-ananı pulu buluşu mümkün. Burada bir karavçı, hizmetkar yollaşı mümkün. Burada bir hemşirenli yollaşı mümkün. Daim yanıda ertekeş hizmetini kıladıkken. Ama bu hizmetini kıladıkken hemşire ya ki hizmetkar hiç kaçan balasını onun egallığa mıydı? Doğru mu? Garip şifahanalarını biri de bir ayol bemal bulu yatar adı muslim ayol. Onu karagene bir eri hatım durardı. Yaş eri hatım. İrteye geç şu yada. Tüm mi hizmette duruşadı. Hala darab keken, hala avukatı egizeyken, hala küldüreyken, hala geplaşıyken. Bu ayolga, bemor ayolga qaraydigan hamshira ayol g'arblik hayron bo'lib so'radi. Bu kampir kim bo'ladi sizlarga? Yigit aytdi, meni onam bo'ladi.
Haligi xotin aytdi, meni qaynonam bo'ladi dedi. Haligi hamshiraning taajjubi yana ortdi. Ha bo'pti, bu yigit-ku onasiga qarayapti ekan. Ha bu kelin nimaga bunday qilib yaxshi muomala qiladi? Kelindan so'radi. Nimaga bunaqa muomala qilasiz? Ahyondek kampirga qarab yig'lab ham qo'yasiz. Hozirda ayollar hech kimga bunaqa xizmat qilmay qo'ygan. Boyaga ayol aytdi. Bu ayol meni kuyovimning onasi. Kuyovimning roziligi onasining roziligida. Kuyovimning roziligi onasining roziligida. Onasini rozi qilsam, kuyovim mendan rozi bo'ladi. Uylanadiganlar, shu onam sendan rozi bo'lsa, men sendan rozi bo'laman deb qo'ying-da boshida. Ha? Jizni shikoyat qilmaydi onangizdan xotin. Mana shu aka-ukalarim. Shularda xafa qilmasang, men sendan roziman deganda jizni shikoyat qilmaydi ulardan. O'zi siz xotinga shikoyat qilasiz onangizdan. Aka-ukalaringizdan. O'z ochib qo'yasiz-da, katta qilib darchani. Endi shamol kelib chiqib ketaveradi. Hamshira ayol, bu g'arblik hamshira ayol o'yga toldi. Meni ham bitta o'g'lim, bitta qizim bor. Bir yilda bir telefon qilsa qiladi, bo'lmasa yo'q. Ora-chirada bir munosabat sababli yig'ilib qolsak, shunda bir-birimizni hol-ahvolimizni so'raymiz. Agar ertaga men ham qarib kasal bo'lib, shifoxonaga yotib qoladigan bo'lsam, meni shifoxonaga yotganimni biroq bilmaydi ham dedi. So'ngra boyaga ayolga aytdi. Nima majbur qiladi sizni bunaqa bir muomala qilishlikka qaynonangizga? Bu musulmon ayol javob berdi. Dinimiz shunga buyuradi. Dedi, oyat hadislarni o'qib berdi. Bizi dinimiz nima? Ona kim dinimizda? Ota kim? Tavhid nima? Oq bo'lish nima? Birrul validay nima? Hammasini tushuntirib berdi. Hamshira aytadi, Allohga hamdlar bo'lsin. Uni so'zlarini eshitib islomni qabul qildim. Keyin bir musulmon kishiga turmushga chiqdim. Undan farzand ko'rdim. Keyin musulmonlar yurtiga ko'chib ketib yashadik. Islomdan avvalgi hayotimni hayot hisoblamayman dedi. Bu ayolning iymonga kelishiga nima sabab bo'ldi? Boshqa bir musulmonni o'zini onasiga qilgan muomalasi. Birrul validayni. Diqqat qilib turinglar, kitob o'qiydigan, dars o'qiydigan ukalar. Hasan Basriydan so'rashdi. Ey Abu Said, men Qur'on halqasida o'tiraman. Odamlarga Qur'ondan dars beraman. Shu vaqtda onam kechki ovqatni yemasdan meni kutib uyda o'tiradi. Shunday qilish men uchun halol bo'ladimi? Onam ovqat yemasdan meni kutib o'tirishi halol bo'ladimi? Hasan Basriy javob berdi. U bilan kechki ovqatni yeyishing va mana shundan onangni ko'zi quvonishligi men uchun tatovu qiladigan hajlaringdan ko'ra afzalroq dedi. Bu Qur'on tilovati emas. İkinci madde, üçüncü madde borgan hac ibodatingdan ko'ra onangni oldida o'tirib, u bilan ovqatlanib, uni ko'zini quvontirishing dedi. Oshim bor, somor deb ketamiz. Birodarlar, o'sha ulpatlar ham topiladi. O'sha osh ham, dimlama ham, go'sh ham topiladi. Ammo ota-ona topilmaydi. Buni yo'qotganlar biladi. To'g'rimi? Buni yo'qotganlar biladi. Usmon roziyallohu anhu davrida narx-navolar ko'tarildi. Bitta xurmo daraxtini narxi 1000 dirhamga yetdi. Bitta xurmo daraxti 1000 dirhamga yetdi. Usoma ismli sahoba. Uni onasi jummor yeyishni xohladi. Jummor bu ana shu xurmo daraxtini qalbi deylar ekan, kesib olinar ekan. Bitta daraxt 1000 dirham turadi. O'g'lim, jummor yegim keldi-da dedi. Bu sahobiy yigitning uyida bir dona xurmo daraxti bor edi. Hiç ikkilanmadi borib turib shat kesdi, ortasidan jummorni chiqarib onasini qo'liga berdi. Ashoblari, nimaga bunday qilding, ey? Hozir xurmoda qanchaligini bilasanmi narxi? Usoma nima dedi? Nima qilay endi? To'yg'izdi-da jummor yeyman dedi. Usoma nima dedi? Onam yeyishni xohlagan ekan. Agar jonimni so'raganida ikkilanmasdan jonimni ham berardim dedi. Birodarlar, onasini, otasini duosini olib qo'yganlar hech qachon hayotda kam bo'lmagan va kam bo'lmaydi. Va ota-onasini norozi qilib qolib ketganlar hech qachon 1-2 bo'lmaydi. Xotirjam bo'linglar. Bugun zo'rdir. Bugun ishlar yaxshi bo'layotgandir. Bugun tani sog'dir. Bugun hurmati joyidadir. Ammo oq bo'ldimi? Qarab turing. Chunki aytdik, gunohlar bor, oxiratga qoladi faqat jazosi. Gunohlar bor, dunyoda ham o'zida oladi. Shundan bittasi ota-onasiga oq bo'lishlik. Ota-onasi o'tib ketganlar ota-onasini
suratını körüp yığılıyanlar, ota-onasını sog'inganlar, xizmatini zo'r qilishga ulgurmagan birodarlar, agar qaytib kelganda nimalarni muhayyo qilib berardinglar? Agar qaytib kelishganda nimalarni muhayyo qilib berardinglar? Ota-onasi tiriklar, ana shu pushaymon deymaslik uchun boshimizga qo'ngan qush ular. Pirrat uchib ketishi mumkin. Xizmatini qilib qolaylik, duosini olib qolaylik. G'animat bilaylik. Onasi bilan yashayotganlar, kun ora ayolingizga, o'g'lingiz yoki qizingizga bir narsani ko'tarib kirasiz. Albatta onangiz buni ko'rib turib xursand bo'ladi, oilasiga olib kelyapti deb. Lekin sizdan bir ozgina e'tiborni xohlaydi. Falon pulli narsa bo'lish shart emas. Bitta paypoq kim otasini o'ldiradi deb qo'yadi. Sizga aytmaydi, ukangizga aytadi, akangizga aytadi. Tushunarlimi? Xitoyga borasizlar, Turkiyaga borasizlar, Hajga borasizlar, Germaniyaga borasizlar, Koreyaga borasizlar. Borganda spiska bilan podarka olishni boshlaysiz. Onangiz bilan otangizdan boshlang. Chunki 5 yil qoldimi, 10 yil qoldimi Alloh biladi. Xotinga, o'g'ilga, qizga bir narsa ko'tarishdan avval ota-onaga mochuntaga solib qo'ying bir narsani. Chunki g'animat. Chunki g'animat. Bir aylanib kelaylik deb, enani qoldirib qo'yib, ota-ona qoldirib qo'yib chiqib ketaveradi o'g'il bola, xotinini bolalarini olib. Xursand bo'ladi ota-ona, bola chaqasi yaxshi qarayapti deb, lekin ozgina e'tiborda hol edi. Boradimi, yo'qmi, so'rab qo'yaveraylik. Dada, ha, oyi, ha, borasizmi, ma ketyapmiz, yuring. Chiqib ketayotganda emas. Darvozani yopib qolayotganda emas. Kelib bormoqchi bo'lgan paytingizda, rejalashtirayotganingizda, nimaga bormoqchimiz, vaqtingiz bormi, toqatingiz bormi, xohlaysizmi borishni? Zaynul Obidin Ali ibn Husayn onasi bilan bir tovoqdan ovqat yemas ekan hechcham. Bir tovoqdan ovqat yemas ekan. Nima uchun bunday qilasiz desa, bitta tovoqdan ovqat yesam, ehtimol onam olmoqchi bo'lib turgan luqmani ertaroq olib qo'yishi mumkin. Dilini ortib qo'yishni xohlamayman, shuning uchun alohida yeyman der ekan. Birrul validayn va ota-onaga oq bo'lishlik. Bu ikkalasi hech qachon teng bo'lmaydi. Biri duolari ijoba qilingan, hurmat ko'rsatilgan banda bo'ladi. Ikkinchisi esa mal'un bo'ladi. Va qodo robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Parvardigoringiz yolg'iz uning o'ziga ibodat qilishlaringizni hamda ota-onalarga yaxshilik qilishlaringizni amr etdi. Ota-onaga yaxshilik qilishlik Alloh azza va jallaning buyrug'i. Ko'zimizni katta ochaylik. Har qancha taqvodor bo'laylik, har qancha ibodatxon bo'laylik, agar ota-onamizni rozi qila olmasak, qilayotgan amallarimiz habada bo'lib ketishi xavfi bor. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum.